Assalomu alaykum, hurmatli svarka apparat ishqibozlari hamda kanalimiz obunachilari. Ko'pchilik usta akalarimiz so'ragan безгаз kemping svarka apparatlarimizdan do'konimizga yetib keldi. Bugungi video обзор larimizda shularni sizlarga qisqacha video обзор larini qilib, narx navolarni aytib o'tib ketamiz hamda ichidan nimalari chiqadi, sizlar bilan birgalikda ko'rib o'tib ketamiz. Bo'lmasa boshladik. Apparatimiz 250 amperlik kemping hamda электродный funksiyada ishlaydigan сварочный apparatimiz bo'ladi. Kemping funksiyasi 0,8 lik hamda 1 lik simlarimizni bemalol eritib beraveradi hamda безгаз ko'rinishda eritadi. Umuman gaz ulamasdan kemping svarka qilib foydalanaverasizlar. O'zini komplektidan simlari chiqmaydi. Shunaqa 1 kilolik, yarim kilolik simlari do'konimizda mavjud. Apparatimizga qo'shib bemalol xarid qilsalaring bo'laveradi. Электродный funksiyalariga keladigan bo'lsak, uchlikkacha bo'lgan elektrodlarimizni juda ham sifatli hollarda quyib berishga mo'ljallangan bo'ladi. Do'konimizga ko'k hamda qizil variantlaridan yetib kelgan. Kimga qanaqa variantidan kerak bo'ladigan bo'lsa, kelaverasizlar. O'zini amperajlarini quloqchalarida bemalol регулировка larini qilib foydalansalaring bo'ladi. Apparatimiz 220 volt tokka ishlaydi. Kimga narx qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga narx so'zini yozib ketsalaring, o'zimiz sizlarga aloqaga chiqamiz. Endi ichidan chiqadigan narsalarini ko'rishlaring mumkin. Apparatimizda o'zini maskalari chiqadi hamda o'zini щётка bolg'achalari, kemping держак lari chiqadi. 3 metrlik original держак lar bo'ladi. Электродный держак lari hamda massa kabellari chiqadi. Apparatimizda eng muhimi garantiya qog'ozlari mavjud bo'ladi. Ko'rib turgan garantiya qog'ozlaringga 6 oyga garantiya yozib beriladi. Apparatimiz original apparatdan bo'lganligi uchun 6 oy garantiya beriladi. Kimga shunaqa apparatlardan kerak bo'ladigan bo'lsa, manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan svarka apparatlar do'koni bo'ladi. Agarda kelib xarid qilolmaydigan akalarimiz uchun, sharoiti yo'q akalarimiz uchun доставка xizmatlarimiz mavjud bo'ladi. 12 ta viloyat bo'ylab доставка larini qilib beraveramiz. Apparatlarimizda ko'rishlaring mumkin, assortiment ko'rinishda do'konimizga yetib kelgan электродный disklarmi, aragon svarka, kemping svarkalar, barcha turdagi svarkalar bizni do'konimizda mavjud. Kelib arzon narxlarda xarid qilaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun arzon narxlarda qilib beramiz.